Kelajakda bu kelajak mashinalari заправка siz, zaryadka qilmasdan harakatlanuvchi o'zimizni milliy o'zbek mashinasini yaratmoqchiman. Manyovrni tez bajaradi. Nomi ham qaldirg'och. Qaldirg'och ham uchganida muvozanatni saqlab tez uchadi-yu. Buning ichida to'rtta akkumulyator, специальный elektromobillar uchun mo'ljallangan. Maksimal tezligi 50 km soatiga, to'liq quvvat olganda 100 km masofani bosib o'ta oladi. Nima gapni?